bu rahbar ya ki mehmon bo'ladi mı? Onun kelishi ve qadam bosishini aynan şu nuqtai nazardan baholaydi. Haqiqatan ham rahbar ming bor tajribali, ming bor aqlli va o'ta kuchli bo'lishi mumkin, lekin qadami qutluq bo'lmasa, omadi kelmasa ish yurishmaydi. Mana shu minbardan turib so'zimni yakunlab aytmoqchiman. Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga omadini bersin, qadamlar qutluq bo'lsin.